Qirolicha Amina dunyoni o'zgartirgan afrikalik ayol. Amina 1533-yili Zazauda, hozirgi Nigeriya viloyatlaridan birida tug'ilgan. Uning oilasi otlar bilan savdo qiladigan, mamlakatga metal kiyim-bosh, yong'oq va tuz olib kiradigan boy badavlat bo'lgan. Otasi vafot etganida akasi Karama taxtni egalladi. Biroq Amina boshqa yo'lni tanladi. U jangchi sifatida og'ir harbiy tayyorgarliklardan o'tib, asosan erkaklardan iborat Zazau harbiylarining hurmatini qozondi. Akasining o'limidan so'ng Amina xalqining birinchi malikasi bo'ldi. Taxtga o'tirganidan bir necha oy o'tib, u o'zining birinchi harbiy yurishini amalga oshirgan. Amina o'zining 20 ming askari bilan zafar ketidan zafar quchaverdi. Amina haqida tarixda tasdiqlanmagan juda ham ko'plab afsonalar uchigan. Biroq tarixchilar uning kuchli hukmdor bo'lganligini tasdiqlaydi. U Nigeriyadagi ayollarning timsoliga aylangan.